Do'stlar, sizlar bilan men Nutbek. Bugungi videoda do'stlar men albatta sizlar kutgan maktab videosini ikkinchisi voy chiqib ketdi. Do'stlar men albatta bugun maktab videosini ikkinchi qismini olaman. Maktabda ichini bezataman. Shuning uchun do'stlar like bosib obuna bo'ling. Men bitta Steve John degan YouTube kanalni ko'rib qoldi. O YouTube kanal 97 ta obunachilik bo'libdi. Men ham shunday u ham menday telefonda o'ynar ekan, menday yoshda ekan. Men ham o'shanda YouTube'ga erishishim uchun sizlarning yordamingiz va sizlarning podpishkalaringiz juda ham kerak. Shuning uchun do'stlar like bosib obuna bo'lishni umuman unutmang, esingizdan chiqmasin. Bu sizlar uchun qiyin emas chunki bizlar men uchun esa maroqli. Bunday bo'lsa do'stlar onlaringizga yepishga narsa olib olinglar. Ben videoda boshlayapman. Voy, yo'qni to'g'ri qo'ydim. Yaramasangiz kallaga. Do'stlar, mana bu maktabimizda ochildi. Maktabimizda mana bunaqa partalar bo'ladi. Hozir bu yerga mana shu yerda yo'q, doska uchun mana bu yerda yopib tashlashim kerak ekan. Doska bo'ladi bu yerda, ana shunday. Keyin esa do'stlar, mana bu yerda esa parta stollar bo'ladi. Mana bu yerda bitta parta, mana bitta va yana yo'q. Bas bu yo'q. Bas mana yo'q. Mana shu yerda bitta 3 ta bo'ladi. Do'stlar, shuning uchun like bosib obuna bo'ling. Yo'q, 2 ta qilsam yaxshiroq ekan. Mana yana mana yo'q, bunday emas, mana tayyor. Ana do'stlarim, mana bunday qilib. Do'stlar, bular shu haqida ovozdan do'stlar endi xafa bo'lmaysiz, chunki men futbolga biroz qiziqaman. Shuning uchun futbol ko'ryapman. Ko'rib o'ynayapman. Va do'stlar, men mana yo'q, mana o'zi jitallarning bolalari kam hali. Bizni qishloqqa shuning uchun mana bu yerlarni olib tashlaymiz. Buni esa biroz orqaroqdan qilamiz. Shuning uchun do'stlar, yo'q, bu meni sharbatim chanqasam chaman buni o'rniga. Buni olib qani toshda ana shu yerda qilaman. Mana tayyor do'stlar. Endi men mana bu yerdan biroz partaga o'tiradigan qilaman. O'tiradigan esa yaxshi, yo'q bo'lmas. Mana topdim, mana bitta o'tiradigan, mana bitta o'tiradigan. Va do'stlar, yana birozgina bu yerda men ham o'qiyman. Endi nima yotgan joy bor, aytaveraman. Mana do'stlarim, qanday yaxshi normalniy joy bo'ldi. Bu yerda esa doska uchun qilaman bu yerda. Xo'sh, do'stlar, bu yerda mana bunaqa mana shunaqada blokdan qilamiz. Mana shunday do'stlar. Mana bu yerda yozadi ustozimiz va bu yerda esa do'stlar qanidir kitobim qaramaydi. Mana bu yerda bo'lishi kerak. Mana mening kitobim. Mana shunga ochib, mana o'qib, bu bilan esa yozaman. Do'stlar, men ko'rdingiz mana. Do'stlar, yaxshi. Maktabning birinchi qavatidan ko'ra ikkinchi qavatini kecha bitirgandim. Maktabimiz tayyor. Endi esa birozgina bitta ish qoldi. O'sha ham bo'lsa, mana bu yerda maktabni yozish. Voy, o'raga yo'q, to'g'ri bo'ldi. Yo'q, mana. Xo'sh, 31 qishloqning 28 maktabi. Ana do'stlar, bizni maktab tayyor. Endi esa do'stlar, men albatta nima qilasan desangiz, do'stlar, biroz shamollagandim. Endi men bularni maktabning kitobiga qo'yib, bular chunki to'g'irlashgan maktabda kerak bo'ladi. Maktabning kitobiga qo'yib, ertadan kelishni odat qilishim kerak.
Buni mana bu yerga, buni ham bu yerga, taxtalarni ham bu yerga, bularni ham bu yerga, buni ham bu yerga, buni ham bu yerga. Bundan bir o'zimga ana shunchasi yetadi o'tdi. Kitob yaxshi. Endi ertadan kela boshlayman. Agar aytdiki ertaga mening qo'shnimni tug'ilgan kuni, qo'shnim Vital tug'ilgan kuni. Va do'stlar, men ertadan boshlab maktabga kelaman. Yaxshi. Ko'prigimda o'tdi va endi do'stlar, bugungi videoni ko'rdingiz. Do'stlar, agar video yoqqan bo'lsa, like bosing, obuna bo'ling va albatta maktabga baho bering. Undan necha baho qo'yasiz, do'stlarim? Agar agar maktabim yoqqan bo'lsa aytsangiz, men mana bu uyimni tomiga ham chiroyli dam oladigan o'zimga joy qurmoqchiman. Uni qanday quray? Siz kommentlarda yozib keting. Men sizlarning kommentlaringizga qarab quraman. Shuning uchun do'stlar, komment yozing, obuna bo'ling. Men sizlar uchun bu qiyin emas, men uchun esa maroqli. Bo'lmasa do'stlarim, men videoni o'chiraman. Kirdim. Do'stlar, albatta like bosib obuna bo'lishni unutmang. Agar like bosib obuna bo'lsangiz, keyingi safar do'stim Vital tug'ilgan kuniga do'stlarim, men zo'r sovg'a o'ylab qo'yganman. O'sha sovg'amni amalga oshiraman do'stlar. Men esa hozir uyga kira qolay, chunki havo ham sovib ketdi. Aytgancha men o'zimga issiqroq bir ikkita narsalarni olib qo'yay. Birdan so'raganman men. Bu shlemni ham olib qo'yishim kerak, chunki bu yaqinda bizga qishloqqa qish keladi. Qish kelsa do'stlar, bilasiz, o'z sovuq bo'ladi. Shuning uchun do'stlarim, like bosib obuna bo'ling. Bo'lmasa do'stlarim mening xayr, sog' bo'ling do'stlar. Albatta videoga like bosing.